Assalomu alaykum. YouTube. Aka ukalar, jon jigarlar, xo'rozbozlar, братан lar. Bitta murojaatim bor. Достойный мужик larga. Bunaqa lafziga javob bera olmasa chiqmasin aloqaga. Конкретно lafzli odam chiqsa, murojaat bor edi. Biza Samarqandda turamiz. Ismim Marlen. Millatim Ozarbayjon. Samarqand shahrida turaman man. Vokzal territoriyasida, Zaliniya degan joyda. Mana shu xo'rozchamizdan zot oldik. 2025-yil. Ichidan ikkita jo'ja chiqdi. 5 ta jo'jadan ikkita tirik qoldi. Bitta mokiyon chiqdi, bitta xo'rozcha chiqdi. Sizlar hammasini ko'rsataman sizlarga. Bitta murojaatim mokiyonchani, shuni bolasini almashtirmoqchiman. Bironta нормальный xo'rozboz, o'ziga ishongan odam bo'lsa, man mokiyonimizni beramiz, o'zimiz mokiyonchani. Sizlardan bitta qon buzishga bitta mokiyon kerak edi menga. Buni o'g'li bilan qo'yaman. O'zi bor yo'g'i bir par manda, ikkita bolasi bor. Endi boshladim men ham qiziqib. Bu xo'rozchamiz jo'jalik paytiga 2025-yil так 24-yil noyabr oyida kelgan. Jo'ja bo'lib kelgan Toshkentdan. Toshkentlik aka agar ko'rsa tanib oladi o'zini xo'rozchasini. Bitta брат imiz bor edi, toblab beruvchi, toblab berardi jo'jalarni. O'sha okadan, брат dan bizaga 3 ta dona o'tdi. Ichidan bitta o'zimga saqladim. Oyoqchalarini ko'rib, xotchalarini ko'rib o'zimga saqladim shuni. Davraga chiqargan emas, tayyorlagan emas, o'zim uchun. Havas ko'rma. Urishtirish uchun emas. Lekin oyog'i chiroyli, juda ham xodlik xo'roz. Farg'onadan Hoji boboga assalomu alaykum, Timur akaga, Quvaga. Hammaga salom. Farg'onadan bizga Timur aka tufayli Hoji boboni tovug'idan keldi bizlarga shunga. Mokiyoncha. O'shani juftlab biza bir partiya bacha oldik yozda. Bu xo'rozchamiz bitta tulak. Bitta tulak. Bilmadim qanday ko'rinyapti. Qanotlari butun. Sotishga emas, shunchaki murojaat uchun ko'rsatyapman zotlarni. Bitta pati chiqdi, olib qo'ydim istalikka. Bilmadim, bosh qanotdan manimcha. Birinchi tushgan pati. Mokiyon bilan birga turibdi, mokiyon tuxum qo'yapti. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'rozchani toblamoqchi edim. Keyin Hojibo maslahat berdi, ikkinchi partiya bolasini ol deb. Men ikkinchi partiya bolasini olmoqchiman, kimga nasib xudo xohlasa kerak bo'lsa qilib beramiz. Zot almashtirishga. Shuni bolasi bor, bitta jo'jasi, xo'rozchani. Shuni almashtirmoqchiman qonga. Hozir mokiyonni ko'rsataman. Mana akalar, mokiyonchasi Farg'onadan kelgan Hoji boboni pitomligidan. Hoji bobo, sizga kattakon rahmat. Endi tovuq ja крупный, katta tovuq emas, o'rtacha, qizi ham xuddi o'ziga o'xshagan. Nasib, xudo xohlasa, bo'ladi. Bilmadim, qanday ko'rinyapti basharasi. Mana tovuqcha. Tuxum qo'yapti. Bir 10 taday tuxum yig'ganman. 40 bo'lsa bostirsa bo'lmaydi. Hozir o'g'li bilan qizini ko'rsataman. Mana akalar. Shuni, shu xo'rozchani o'g'li bu. Mana. O'sha mo'kyon bilan ana xo'rozcha chiqdi. Buni o'sha oyog'ini ko'rganman, onasi bilan qo'shilib qolgan. Onasi tuxumga kirmasdan oldin mayda chiqqan juda. Qanotlari. Oyog'ini ko'rdim, juda chiroyli o'ynayapti. Hali xo'roz ko'rmagan bu, qichqirishni boshladi. Qichqiryapti, lekin to'liq emas. Bular sotuvga emas, bular shunchaki zotni va avlodini ko'rsatish uchun. Maqsad buni singlisini tovuqchasini almashtirishga, mokyonchani. Faqat normalniy, достойный zotlarga. Mana akalar, men aytgan mokyoncha hali tuxumga bormagan, maydacha, mayda tovuqcha. Onasiday bo'ladi nasib, xudo xohlasa. U xo'rozni ham tanasi qisilgan ozroq. Qo'rqyapti o'zidan ko'rib. Xo'roz o'sha akasi bosaman deyapti buni. Men ruxsat bermayapman. Uxti. Nasib, xudo xohlasa qattiq bo'ladi. Onasini ham ko'rdim, o'yinlarni o'ynatdim onasini ham. Grakash bo'yni taylab o'ynadi va korpuschi. Korpusi uradi. Ushlamasdan ham uradi, ushlab ham uradi. 2 martalab uradi. Tuxumdan chiqsin qo'yib beraman onasini Kawasakiga, tomoshaga. Qizi ham xuddi shu narsa bo'ladi. Достойный mujiklar bo'lsa, almashtiraman deganlar bo'lsa, marhamat, almashtiraman. Biza olib sotar emas. O'zimiz uchun. Havas bilan boqaylik, apasi bilan, akasi bilan birga bo'lmasin deyman bu janavar. Shuning uchun yaxshi qon yaxshi qo'lga ketsa, o'sha yaxshi qonlar bizning qo'limizga kelsin deyman. Birorta bo'lsa, meni tushungan odam bo'lsa, sen aloqaga. Nomerini ekranda qoldiraman akalar. Gaplashamiz. Nasib xudo xohlasa. Hojiboga, Timur akaga kattakon rahmat, Farg'onaga. Quva.